Lorenzo. Akalar, mana bugun Lorenzoni съёмка qilgani keldik. Rishtikam qo'ralariga. Qo'chqorimizni hozir, xudo xohlasa, съёмка qilib ko'rsatamiz hozirgi holatini. Keyin qo'zilarni ham ko'rsatamiz. Qo'zilariga ham ishqiboz bo'lgan odamlar ko'p. Qanaqa qo'zilar berayotganini ko'rsatamiz, akalar. Xudo xohlasa, bu qo'chqorni 20-aprelga tayyorgarlik qilinyapti выставка ga. 4 kishida necha kilo chiquvdi? 179 kilomidi? Andijondan. Andijonda 179 kilo bilan birinchi o'rinni olgan. Oxirgi marta tortilganda 200 necha kilo bo'ladi? 200 chiquvdi oxirgi. 200 kilo chiqqan. 4 tishda, to'liq 4 tishda 200 kilo chiqqan oxirgi marta. Xudo xohlasa. Hozir mana qo'chqorimiz уже 6 tishga buzishni boshladi. 20-aprelda 6 tish yo'nalishida o'ynaydi. Ungacha sizlarga hozirgi holatini va undan tushgan qo'zilarni.